unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Geldin mi? Ha? Demek ki mazim bu mu yaptı? Vahım akıma, mazim yudumadım. Çünkü keyfiyetim bu mu yaptı? Hop, demek ki keyfiyetin bu mu yaptı? Bugün manca kovuşla vardım çünkü. Ali'yem kemada. Ama iş özümge kop gitti. Çunmadım. Ali, bir odanı mı akıladı? Manın marketing bölümüge işge aldım. Başlık kalım. Demek ki manın onda haberim yok. Mana, adem manku. Etepsen, fakat işge o bugün inden ki. Cevahir, namazı yok mu yapsan ki onu? Onu menge hiç narsası yok mu yaptı? Ben sen bilen şeriyim. Firmada nema özgürüş bosa, meneyem hakkım var. Nema boletkenini biliş ki. Marketing bölümünü, ahvalı kanakalgini bilesen. Hazır bizge şuna kadar gerek. Bankta kanak işlegelerini kordum. Bankta hazır, savdo kontenti kotarılgen. Şun üçün onu buyurgişke aldım. Agar şuna kodam kereyi bugün de ben getkeninde uzun ham top berardım. Bundan hem zorunu. Nima ge topmadın şu pet geçe? Hama işi uzun ge taşap koygen sen. Şeri şeri deysen. Başı da pul tiktiğin halas. Buldu, koygeni ge hama işi uzun kalemem. Şunu üçünem onu uzun şike aldım. Senge firmanı umuma kızığı yok de boyladım. Mayla, yaşı. Kursanma kızığı barıken. Endi bildim. Bopti. Azgine kızışıp gettim. Bopti, hapı bu mu? Yürü, bu nasıymış? O katlan umudun? Yok, karnım tok. İşte hamam yok, işim hem kop. Malike, bopte, keçirdin mi? Yür, sana zor joyga varam. Tur, tur, bol, bol, yür, kettik. Yür, kettik, bola kosayın çi? Ha, kedem ben. Bola kal, tez bu. Oyim. Xudo jon jasuri qaytarib beradimi? Ukam keladimi? O'zimni farzandimdek ko'rdim. Jon jonimdan yaxshi ko'rgandim. Menga onalik baxtini his qildirgandi. Nima joni bor edi uni Allohim. Kichkina murg'ak joniga achinmadingmi? Hayotda nima ko'rdi?
unchalik yaxshi ko'rgandimki. Qaniydi Alloh menga farzand bersa-yu, yana xuddi unga o'xshasa. Ey Allohim. Bolam joyini jannatdan qilgin. U o'zi jannatdagi farishta edi. Jannatlarda bizni kutib oladigan farzand bo'lsin. Qachondir peshonamga yana farzand bitilgan bo'lsa, sen atagan farzand yana xuddi unga o'xshashini istayman. Farishta bo'lib kelib, farishta bo'lib ketgan bo'lam. Meni Madinaning oldiga borishga gaplashib beraman deganding. Endi buni iloji yo'q, Sitora. Hamma jinoyatlarni uni o'zi rejalashtirgan ekan. Men borib, hamma hujjatlar bilan tanishib chiqdim. Ishongim kelmasdan birma-bir titkiladim hammasini. Ishon. Boshqa hamkasblarimni ham bu ishga tiqib ko'rdim. Uchiga chiqqan jinoyatchi Madinaning o'zi. Tuba. Bu reja bo'yicha bo'lgan ish. Essiz Ali. Man hatto bu qizni o'rtog'im deyishgan uyalib ketdim. Bechora Ali. Endi nima qilarkini? Kelsa tor. Bir vaqtimiz bo'lsa Alidan xabar olardik. Nima bo'lsa ham do'stimiz. Biz ham bilmaganmiz-ku masalan. Bizdan ham xafa bo'lib yurmasin. Bo'ldi, xo'p. Shunaqa qilamiz. Ey xudojon. Nimaga ukam olib qo'yding? Ukam kelgandan keyin oyim kulishni boshlagandilar. Uyimizda hamma xursand edi. Ukam kichkinacha farishtacha bo'lgan-ku. Sen o'zing yuborgan sovg'ani o'zing olib qo'yasanmi? Dadam bizga aytganlar. Hech qachon bergan narsasini qaytarib olish yaxshi emas deb. Iltimos, uki jonimni qaytarib ber. Men Jasur rosa sog'indim. Usiz uyimiz zerikarli. Kichkina qo'llarini o'pkim kelyapti. Sochimdan tortsa ham mayli. Qaytarib ber ukammi, xudojon. Aqlli qiz bo'laman, va'da beraman. Haydamasligin kerak edi. Nima bo'lganda ham u seni o'g'ling. Sen merosxo'ring bo'ladi. Otasi bo'lib turib, ko'chada yurish yaxshi emas. U uyida bo'lish kerak. Yonimda bo'lish kerak.
Alo, dada, avara bo'lmayman, men uyga qaytmayman. Jamshid, meni eshit. Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Har doimgidek. Dada. O'g'lim. Qo'ying. Meni otam deb bilsang, uyga qayt. Xo'sh. Elak keldi. Tuxum, sana. To'r. Qo'ydi. Besh. Yaxshi. Qo'ydi. Ha? Jamshid-jon, qaytib keldilar-da. Qayerga ham borarding, boradigan joying bo'lmasa. Qaytib kelishing aniq edi. Lekin borishga joy topib qo'ygin. Kerak bo'lib qoladi. Ha, uyimga xush kelibsan. Menga qara. Bu san uyim emas. Bu medium. Bu mani dadam uyi. Qaray, shuni bilmagan ekanman. Ey chigirtka, menga qara. Sen bu uyga dadangdan qaytaring deb men so'raganim uchun qaytib kelding. Bilasanmi dadang, seni uyga qaytarishni umuman xohlamadi. Seni dadangga keraging yo'q. Sensiz juda zerikkanim uchun qaytardim. Qaytib keldilarmi, oyi? Ha. Keldi. Qaytib keldi. Qaytib ketadi. Oldi. Layla keldi, tuxum qo'ydi. Soni nechta? Ayting. 5 ta. Voy. Alo. Alo. Dadajon? Ha, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefon sandami? Ha, telefon menda edi. Ona qizim, sizda telefon nima qilyapti? O'yin o'ynab o'tiruvdim, siz qilib qoldingiz, ko'tardim. Barakalla, ona qizim. Onangiz qayerdalar? Uydalar. O'yinga telefon nomer ber qizim. Xo'p. Xo'p, qachon kelasiz? Oz qoldi qizim. Menga nima olib kelasiz? Nima bori? Ha? Anu men xohlagan katta qo'g'irchoq bor-ku. Bo'ldi qizim. Oboraman. Yo'q, u kerak emas dada. Xo'p, ona qizim, nima bori? Ukamni olib keling. Ha. Qizim, telefonni onangga bor ber. Xo'p. Oyijon, dadam telefon qilyaptilar. Bor oyog'inga kiyib ol. Ha. Alo. Labi Sherzod aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefoningni nimaga tashlab yuribsan? Zaryadkaga qo'ygandim. Zaryadkada emas, bolani qo'lida edi dunyo. Olganda Sherzod aka. Ho. Charchab qolmadingmi? Yo'q, nimagadir holsizlanib, shunaqangi uyqum kelyapti, g'alati bo'lyapman. Senga necha marta aytdim, doktorga bor, sog'lig'ing yaxshi emas dedim. E'tiborsizdan ish ishlayaverasan. Hamma narsani o'sha ishga bog'lavermagan. Agar senga biror narsa bo'lsa, o'sha ishing yordam beradimi? Ha, boraman ertaga. Boraman Sherzod aka, vaqt topib. Agar o'zing
keyin vaqt topib bormasang, borganimdan keyin o'zim sutrab boraman doktorga, tushundingmi? Xo'p. Muncha baqirdingiz? Dunyo nima qilib o'tiribdi, telefonni o'ynayapti. Bilmadim. Men hovlida ish qilayotgandim. Bolaga e'tibor bo'lmagan. Siz qachon kelas? Bilasanmi, dunyo nimani so'radi? Nima? Maylas qilmang Sherzod aka. Bolada hali tushunmaydi. Bunaqa gaplardan senga ham gapirayotgan bo'lsa kerak. Sanam, siqilmagin iltimos. Xo'p. Xo'p. Ko'rasan, Alloh bizga farzand beradi. Bilmadim. Inshaalloh. Xo'p. Turib vaqtida ovqatlan. Xo'p. Sog'lig'ingni ko'tarmas ishingga borma. Ha, kelayotganingizda nima qilib kelas? Bo'pti, xo'p. Bo'pti. Endi marusalaringiz bilan urushim qoladi. Bo'pti. Ha, bunaqa ishlar seni qo'lingdan keladi, keladi. Bo'pti, xayr. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Ehtiyot bo'linglar. Hech qo'ynamaydi mastiya. Yaxshi mısınız? Hoş geldiniz. Sarvar aka yo'qmidilar? Menimcha tushlikdan hali qaytmadilar. Yo'q, tushlikda men bilan birga edilar. Kelgandik tushlikdan. Birga. Ha, biz birga edik. U bu joyga ish bilan chiqdilar shekilli. Mayli, qaytsalar kirarman. Ha bu, sizni shaxsiy hayotingiz yo'qmi deyman. Har doim Sarvar akani oldilarga kelsiz, bir yaxshi ko'radigan, qizg'anadigan odamingiz yo'qmi? Sevganingiz yo'qmi? Ani qul Sarvar akani oldi o'ralashurasiz. Rashq qilmaydilar bu yigit. Bor. Sevgan insonim bor. Qizg'anadilar ham. Mana. Bor ekan-u. A nima qilasiz bu yerda o'ralashib? Bu yigit eshitib qolsa xafa bo'ladi, noto'g'ri tushunishi mumkin. Bizga ham eting, qani o'sha sevganingiz. Mana. Mama. Sarvar aka. Siz joyingizda o'tiring, Sarvar aka. O'tiraver, o'tiraver, o'zi. O'tiraver. Asabdasan. Men ozgina ishlarim bor. Keyin chiqib ketarsan. Ketdingmi, Setora? Nima dedi? Mamma dedimi sevgani? Sallaga? Ko'rsatib qo'yaman hali. Ha. Mantri ekanmi? Sarvar seniki hayotda bo'lmaydi. Nigora opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz dunyo? Ha, rahmat. Yaxshi. Boya qo'ng'iroq qilsam, operatsiyada deyishdi. Xolos opa, meni ahvolim yaxshi emas. Nima bo'ldi? Yana yuragingiz bezovta qilyapti. Bilmayman. Yana o'shnaqa holsizlanib, g'alati bo'lib yuribman. Siz davolanishni to'xtatib qo'ydingiz-da, dunyo. Umuman to'xtatish kerak emas edi. Xo'p. Siz davolanishni davom ettiring. Yurak bilan hazillashib bo'lmaydi. O'zi 5 yil ichida bilasiz, qanaqa ahvolda bo'lganingizni. Tushunarli. Unda oldingizga o'tarman, xo'p. Vaqt topib albatta keling. Xo'p. Jamshid. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. O'g'lim
Uyga qaytib meni xursand qilding. O'g'lim. Shuncha davlat, shuncha uy-joy, hamma biznes. Kim uchun? Bu albatta sen uchun o'g'lim. Meni yakka merosxo'rim o'g'limsan. Gapim yerda qoldirmagan uchun rahmat. Dada. Men sizni har doim hurmat qilganman. Siz bilan har doim faxrlanganman. Tushunarli o'g'lim. Nima degan bo'lsangiz, hamma aytganingizni qilganman. Siz yo'lingizdan chiqmaganman. Sizga gapingizga kirib shu paytgacha mana hech kimdan kam bo'lmadim. Uyga qaytishimning ham sababi faqat sizsiz. Lekin faqat hech narsa yoki hech kim emas. Bilaman o'g'lim. Shuning uchun xursandman. Bu hayot insonning boshiga doim kutilmagan sinovlarni yuboradi. Bundan to'g'ri va oqilona chiqib ketishimiz kerak. Tushundingmi? Xo'p. Bu ham sinov. Sinovga bardosh berish esa erkinlik vazifalarimizdan biriga kiradi. Tushungandirsan, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundim dada. Sabrli bo'l. Xo'p. Bor. Xonangga kir. Shunaqa deng? Bismillah-e. Yana? Bular tanomasligiga bormani. Qo'l ushashib deng? Shunaqa afzal aka, shunaqa. Shu mana shu o'zimizni setora aytdimi, yaxshi ko'rganim bor deb. Yana nima dedingiz? Setorani sodda qiz dedingizmi? Ko'rdik soddaligini. Juda sodda qiz ekan. Bitta mana shu ichidan pishgan pismiqni epla olmasangiz, nima qilib yuribsiz ey? Endi siz bechora rejimiga o'ting. Jinnini yoqing. O'zingizni nochor. Uyda yolg'iz qolgandek. Kasal, ota-onasiz qiynalayotgandek tuting o'zingizni. Yoki bo'lmasa-chi? Uyingiz suv bossin. Uysiz qolib keting. Ularga ko'chib o'ting. Nega endi? Buni nima daxli bor Abzal aka? Sinim, har kuni ko'zining oldida bo'lasiz. Setora esa o'z-o'zidan chopiladi. Yo bo'ladi. To'g'ri. Abzalbek ham bilmasa gapirmaydi-ku, to'g'rimi? Mana aytganimni qiling, kam bo'lmaysiz. Qani, ko'ramiz. Unaqa rejimni ham yoqib ko'ramiz. Setora oldimdan bir chiqsa. Tabriklab qo'yaman. Ha, nima gap? Jonimga tepib ketdi. Ishlamaydi. Hamma yo buzuq, hamma narsa buzuq. Sani qo'lingga tushsa ishlamaydi. Jonimga tegdi. Hammasi jonimga tegdi. Boshqa chidolmayman. Mana uyam, mana bu buzuq konditsionerizam. Hammasi. Qachon ketamiz? Qachon qutulaman bulardan? Toqatim tugadi. Tushunyapsizmi? Tugadi. Nima bo'ldi? Bugun 3-chi kun. Vaqt tugadi. Uy hal bo'ldimi? Yo'q. Hujjatlarda muammo bor ekan. Kreditga olingan ekan. O'zi, bir narsani eplaganmisiz?
Ah, qachon eplagansiz? Zarina. Nima? Nima Zarina? Tugadi Zarina. Bo'ldi. Tanling. Yoki dadamga aytaman. Yoki o'zim boraman. Zarina, kerak emas. Bu yoqni o'zim hal qilaman. Yo'q. Menga ishongin. Boshqa sabr qilmayman. Sabrim tugadi. O'zim boraman. Tezroq hal qilishim kerak. Bo'lmasa hammasi rasvo bo'ladi. Eh, xudoga shukr. Voy dadajonisi. Janchonni ko'rdingizmi? Uyga qaytdilar. Ko'rdim. Ko'rdim. Juda yaxshi ish bo'ldi, dadasi. Uyga qaytgani yaxshi bo'ldi. Men ham juda xursand bo'ldim. Rostis qilyotdim. Dadasi uyga qaytganlari yaxshi bo'ldi. Ko'chalarda qayerda yashayaptilar deb rostisi uxlolmay chiqilyotdim. To'g'ri. Aziz, bugun kechga bir osh qiling. Oilaviy o'tirib oshingiz. Juda yaxshi. Xo'p bo'ladi, dadasi. Ketyapsizmi? Ishlarim bor. Mayli, o'tir. Xo'p, yaxshi etib oling. Xayr, dada. Xo'p, qizim. Xayr. Xayr, xayr. Oshmish. Mashhurda yillaring zahliga. Osh yeymizmi, oyi? Yeymiz, qizim. Biz yeymiz, ular tashiydi. Bugun bayram emas-ku, anu Jamshid keldi. Alo, Labida dajon. Ha, qizim, yaxshimisan? Qayerdasan? Ofisdaman, dada. Ofisga keldim. Sen yo'qsan-ku. Yo'q, men o'zim ofisimdaman. Ishim bor edi. Tushunmadim. Nimasi? Asosiy ishga qaramayapsan. Yo'q, boraman dada. Nimaga hozir yo'qsan? Senga ishonib topshirganman-ku. Nimaga bu ishni tashlab turda yuribsan? Dada, ofisda siz borsiz. Shuning uchun o'zingiz bilasiz-ku dada, shu tur firmani qanaqa boshlaganimni. Shuning uchun ozgina vaqtim ajratib boshlab oling. U yoqdagi ish yaxshi ketyapti. Ali keldi, bilasiz-ku. Ha, bilaman. Baribir begona odam keldi deb hamma narsani ishonib qo'ymaysan-ku. Xo'p dada, ozgina turib boraman. Bugun kelasanmi? Ha, sal turib ishlarimni bitirib o'taman. Bo'pti, qizim. Xo'p dada jon. Xo'p. Labbay oya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sarvar? Nima bolam? Senga gap ta'sir qilmaydimi umuman? Ha oya. Tushunmadim oya. Nima bo'ldi yana? Nima bo'lish kerak, a? Nima bo'lish kerak? Sen ana qizni ishdan chetlashtirishni o'rniga kundan-kunga yotibsan, lavozimini oshirasanmi, boshlovchi qilasanmi? Nima qilaring, bolam? Oya. Yana shu mavzumi? Bu mavzu, bolam, sen tushunmaguncha tugamaydi. Uzoqlashmaguningcha bu mavzu to'xtamaydi. Menga qara, sen nimaga ha deb Niginani xafa qilaverasan, ha bola? Oyi, iltimos. Sizga Nigina telefon qilyaptimi? Niginani umuman aloqasi yo'q bu gaplarga. Men senga qayta-qayta bitta gapni gapirishdan charchadim, bolam. Yig'ishtirib olsang, yig'ishtirib ol o'zingni. Bo'lmasam, o'zim borib o'sha qizingni xafa qilaman. Tushundingmi, bola? Oyi. Umuman u bilan gaplashmang. O'zi shundoq ham ota-onasi yo'q. Dilini og'ritmang, oya. Birovni dilini og'ritish yaxshi emas. Menga o'rgatma, bola. Tushundingmi? Menga o'rgatma. Men yetimchani uyimga kelin qilmayman. Oya. O'ylab gapiring. Ha? Nima qilarding? Oyingdan kechasanmi, a? Qayoqdagi bir qizni deb, a? Oya. Nima oya? Nima oya? Bilib qo'y, bola.
har gal bir gapni gapirishdan charchadim. Beginadan boshqasiga o'ylanmaysan. Oy, ishim bor. Hoz gaplasha olmayman. Aytarmi? Telefon qilsam ekan. Qo'yman. O'tgan safar o'zi telefon qilganimda yo'q, qachon qilsam o'zi menejer kelib beradi. Nuqul qo'pol gaplashadi. Tushunmadim. Nega men bilan qo'pol gaplashadi? Tushunmadim. Men unga nima yomonlik qildim? Nima u? Hamma bilan shunaqa gaplashadimi? Yoki faqat mengami? U bolani hech ham tushunmadim. O'zimda qarasak, ko'rinishidan juda ham yaxshi, samimiy. Lekin gaplashsang, qanaqadir qobiqda gaplashadi. Ko'zingga qaramaydi. Nima shunchalik xunukmanmi? Yoki meni shunchalik yomon ko'radimi? Yoki unga boshliq bo'lganim yoqmayotgan bo'lsa-chi? Buyruq berayotganda tepadan gapiramanmi yoki? Ey, yo'q, o'zi ham oldin boshliq bo'lgan-ku. Meni to'g'ri tushunadi. Balki boshlig'i ayol kishiligi yoqmayotgandir. Ey, nima bo'lsa ham. Lekin buni sababini bilishim kerak. Xullas shunaqa. Yo'q, rostdan shunaqa bo'ldimi? Nima ishi bor uni? Tuba qildim. Siz bilan Sarvar aka bir-birlarini yaxshi ko'rishinglar. Unga nima ekan? O'zi oldindan qush shunaqa, ichi qora inson. Inson deb bo'lmaydi uni. Ey, qo'yavering. Sarvar akani qizg'onib shunaqa qilyapti deganingizni. Lekin Sarvar aka sizni yaxshi ko'radi. Buni hamma biladi. Asosiysi qo'rqayotganim Sarvar akani oyisiga borib ularni battar aynitmasa bo'ldi. Shu sizam Sarvar aka juda ham kayfiyatsiz yuribdilar. Sarvar aka ko'rishadilar. Siz o'ylamang bunaqa narsalarni. Shu ichi qorani nimadir qilishingiz kerak. Uni chi Sitora dugonasi Azal aka hamma narsani o'sha o'rgatyapti. Yo'q, rostdan Azal aka bilan tili bittami? Tavba. Laylo! Laylo! Azal aka orqaga chaqiribdi. Mayli, ketdim. Uf. Nilufar, Bobur Rossiyaga ketdi, xabaringiz bormi? Yo'q, qachon ketdi? Hali uncha ko'p bo'lmadi. Ha. Men sizga aytardim-ku. U sizni baribir yaxshi ko'rmaydi deb. Lekin siz quloq solmasdingiz. Bilasizmi? Uni muhabbati ham yolg'on. Siz bilan faqatgina vaqt o'tkazish uchun yurgan xolos. Bo'lmasam sizni ogohlantirgan bo'lardi. Siz bo'lsa hali ham unga ishonib yuribsiz.
Nilfar, o'zingiz o'ylang. Qachongacha bunaqa yurmoqchisiz? Sizga ham baxtli bo'lishga haqqingiz bor-ku. Uyalmaysizmi do'stingiz haqida bunaqa gaplarni gapirishga? U bilan qanaqa munosabatim borligini juda yaxshi bilasiz. Bilganligim uchun ham aytayapman. Sizga achinganimdan gapiryapman bu gaplarni. Qachongacha bunaqa yurmoqchisiz? Kimgadir bog'lanib, kimidir kutib, vaqtingiz o'tkazmaysiz-ku. Ha, bunaqa umringiz o'tib ketadi-ku. Baribir ishonmayman. Unda Bobur bilan o'zingiz telefon qilib gaplashib ko'ring, agar menga ishonmasangiz. Shart emas. Ish vaqti emasmi hozir? Qudrur. Nima qilyapsan? Sizni kelishingizni kutayotdim. Ovqatlanmadingmi? Ha, o'zingiz birga ovqatlanamiz dedingiz-ku. Ha. Tinchlikmi? Bugun ertalabdan nima yedir kayfiyatingiz yo'q? Tinchlik. Meni alda olmaysiz, nima bo'ldi? Uyda ozgina muammo. Oyizlar bilanmi yana? Qo'yaver. Sarvar aka balki kerakmasdir. Nima, men sendan voz kechishim kerakmi? Ularni xafa qilib nimaga erisha olamiz? Menga qara. Hamma ko'nikadi. Tushundingmi? Ko'nikmasa-chi? Men sendan voz kechmayman. Kayfiyatingni ko'tar. Ovqatlanamizmi? Yoshkaladiya o'tirasanmi? Ovqatlanamiz. Ketdik unda. Assalomu alaykum. Ali. Siz nima deysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kimdir kutayotganmi deysiz? Yo'q. Sizni bu yerda ko'rib hayron qoldim. Men tez-tez bu yoqqa kelib turaman. Tushunarli. Men ham shu yerda ko'p o'tiraman. Bosh bo'lsangiz o'tiring. Mayli, rahmat. O'rtog'im kelguncha o'tirib turaman. Sizni oldin bu yerda ko'rmagan ekanman. Men ham ko'rmaganman. Eshitmaganman ham. Ha? Nimani? Yo'q. Nima deysizmi? Yo'q, rahmat. Hozir o'rtog'im keladi. Keyin ovqatlanaman. Tushunarli. Bitta o'zingiz o'tirib zerikmaysizmi har doim? Yo'q. Menga shunisi tinch. Charchamayapsizmi? Yaxshi. Kutilmagan mehmonimiz borligini bilmagandim. Keldingmi? O'rtog'ingiz. O'rtog'im. Kiy o'tir. O'tiring.
kelibsiz. Rahmat. Boshqa joyga o'tamizmi? Nega? Alibega emas-ku. O'tiramiz birga. Endi o'zimiz gaplashamizmi dedim. Men xalaqit bersam, bemalol. Yo'q. Bektadagi narsamiz yo'q. Birga ovqatlanamiz. Bar bir yolg'iz ekansiz-ku. To'g'ri. Malisa yaxshimisan? Yaxshiman. Men senga boyab ketaman degandim. Bekor ketib qopsan. Shoshib turdim. Qornim ham ochdi. Shoshib baribir mana. Kelsan-u. O'zim olib kelardim. Balkim qaytishda aylanamizmi dedim. Keyin ki aylanaveramiz, oldi ovqat yeb olaylik. Nimadir aytamizmi? Aytavering. Nima aytamiz? Siz umrim, men sizni yaxshi ko'rib turmushga chiqqandim. Sizni sevib turmushga chiqqandim. Dadam rozi bo'lmasa ham sizga tegdim, dadamni norozi qilib. Ey, yaxshi ko'rishing uchun seni har kun asabimga tegasan. O qizingni men hech qachon kelin qilmayman. Hech qachon tan olmayman. U haqida hech qachon hech narsani eshitishni ham istamayman. Yetar shuncha yurganing. Biz ham to'y ko'raylik endi. Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblama meni. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgimni rad etganing qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar bitmay yaram yaram yaram. Qorong'uz qoshlari yoyli qalam qalam qalam. Bevafo bevafo. Sen oyingda intervyu olarding. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti, jurnalist deb o'ylash kerak. Atrofingda qilding sarson, bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil biri, chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar, xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar, sen mo'sha sevgi sotar. Etganing qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar bitmay yaram yaram yaram. Qorong'uz qoshlari yoyli qalam qalam qalam. Bevafo bevafo. Fakat bir seni sevdim.
Kundizni menga umuman qizig'i yo'q. Tushundingizmi? Qizg'imasmi? Yo'q. Unda o'zingni hayoting bilan yasha. Yona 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sevdim.